Mana barchani g'alaba bilan tabriklayman. O'yin og'ir bo'lgani. Bu albatta kamchilik bo'lib qolganimiz sabab bo'ldi. Shunga qaramasdan yigitlar jismoniy holati qanchalik yaxshiligini bugungi o'yinda ham ko'rsatdi. Jismoniy holati, yigitlarga bo'lgan ishtiyoq, g'alabaga bo'lgan ishonch, ba'zi bir o'zgarishlarimiz bugungi o'yinga, g'alabaga sabab bo'ldi deb bilaman. Chunki yigitlar bilan ba'zi bir o'zgarishlar qilganimizda ham yigitlarga aytdikki, 10 kishi bu ham o'yinni chiqarsa bo'ladi. O'sha uchun harakat qilishda yigitlardan so'radik. Buni men o'ylaymanki, a'lo darajada bajardi. Kamchilik bo'lganimizda ham biz raqibga nisbatan ko'proq vaziyat yaratdik, ko'proq hujumga e'tibor qaratdik. Bugungi g'alaba 2 karra yoqimli bo'ldi. O'zimiz ham xursandmiz, o'ylaymanki, muxlislarimiz ham xursand. Bugungi g'alaba bilan hammani tabriklayman. Rahmat. Marhamat, savollar. O'g'lim, g'alaba bilan tabriklayman. Juda ajoyib o'yin. Narsaga e'tibor berdik, 4-chi raqam tushib qolgan. Ancha komandaga moslashib qoldi. Shu o'yin haqida qanday? Albatta, biz ishonib uni taklif qildik. Bugungi o'yinga zaxiradan chiqib juda yaxshi o'ynadi. Biz 3 himoyachi o'tganimizda o'z jamoasi ham, blokadamiz jamoasi ham o'sha pozitsiyada ko'p o'ynagani uchun bugungi pozitsion hech qanaqa texnik xatolarga yo'l qo'ymadi. Uni biramiz, yakka kurashlarda ham yaxshi, chap oyog'ida hujumlarni yaxshi boshlab beradi. Umuman olganda bugungi o'yinga yaxshi qo'shildi. G'alabaga munosib hissa qo'shdi. Rahmat. Marhamat. Aniq sizga bir familiyani aytmaymanu, lekin men 10 ga yaqinni ko'zdan kechirib oldim. 10 ga yaqin o'rinbosarlar tarkibimizdan ish jarayoniga jalb qildik. Ularga ishonchim ortdi. Men ularga ishonamanki, ertaga kelajagimiz bor. Ularga faqat o'sishga biz yordam berishimiz kerak. O'sha uchun men ularni o'zim xulosam bor, ularga nisbatan o'zimni qarashlarim bor. Lekin hozir bizda o'sha katta o'yinchilar borligi uchun ularni kamchiligiga e'tibor qaratyapmiz. Lekin men ularni ish jarayonida ko'rib bilib oldimki, bizda zaxiramiz, potensialimiz bor yoshlarimiz. Hali qachon kech bo'lsa, zaxiradan bo'lsa ham, albatta vaqt keladi, albatta ularga imkoniyat beriladi. Ularni o'sishga biz yordam beramiz. O'zini vaqt qo'ying. Albatta. To'g'ri. Mana bugun Liga chempionatiga jirovka bo'ldi. Biz tanishgan bo'lsangiz kerak. Shu guruhga tushgan nasab komandasi tushgan guruh haqida fikringiz va rahbariyat tomonidan Liga chempionatiga qo'yilgan zadacha haqida fikr bildirsangiz agar qo'yilsa. Guruh haqida gapiraman. Bizni guruhimiz boshqalarga nisbatan sal jiddiyroq raqiblar tushdi deb o'ylayman. Chunki Yordaniya chempionati ham chempioni bu yomon darajada bo'lmaydi. Shabab al-Ahlimidi bizda. Shalabani uni bilasizlar. Uni yaxshi jamoaligini, kuchli jamoaligini yaxshi bilamiz. Undan tashqari biz uchun sal o'sha bilmaydigan jamoa bu Al-Quvayt bo'lishi mumkin. Chunki ularni chempionati bilan biz uchrashmadik, lekin Yordaniya Emirat jamoalari bilan biz uchrashib kelyapmiz. Biz unda ham birinchi vazifamiz guruhdan chiqish bo'ladi. Bu haqida albatta rahbariyat bilan gaplashamiz. Bunga imkoniyatimiz bor, bunga ishonchimiz ham bor. Harakat qilamiz guruhdan chiqishga. Chunki biz 4-5 yildirki hozir jamoamiz bilan o'sha xalqaro miqyosda o'yinlarga o'ynab kelyapmiz. Tajribamiz bor. Bunga qanaqa e'tibor, qanaqa yondashish kerakligini biz yaxshi bilamiz. Avvalambor g'alaba bilan tabriklaymiz. Yangi qabul qilingan legendar o'yinchilardan nimalar kutyapsiz? Birinchi navbatda jamoani ichida raqobatni sal kuchaytirishimiz kerak edi biza. O'sha uchun biz pozitsiya bo'yicha o'yinchilarni taklif qildik. Albatta aytmagan bo'lardim, biz super o'yinchilarni oldik deb. Lekin raqobatga qilib beradigan o'yinchilarni olganmiz. O'sha uchun biz
Bugün kecha, bugün chaqirishga imkoniyat bergan edik. Harakatlari yomon emas, muxlislarga ham manzur bo'lyapti, lekin bugun hakamni qarori bilan qizil oldi, sal vaziyatimizni og'irlashtirib qo'ydi. Shunga qaramasdan ishonchda davom etamiz. Ikkinchi o'yinchimizdan Valentindan foydalanmaganimiz bu o'sha taktik pozitsiya bo'yicha bizga bugungi o'yinda qanot himoyachilari, yarim himoyachilar kerak emasligi uchun biz o'sha pozitsion o'zgarishlar uni qilmadik. Ularga ishonamiz, shuning uchun taklif qilganmiz. O'ylaymanki, o'yinlarimiz ko'p ularning yordami tegadi bizga. Oldin o'tganda ko'rganimiz doim mana shu hujumga qo'shilib yordam bergan. Bugun Dilshod tushirib, uni oldinga turishi himoyachilar bu ham taktik o'zgarishmi? Bu ham qo'l keldi deb o'ylayman. Sherzod bilasizlar, hujumga qo'shilishni yaxshi ko'radi. O'sha uchun biz uni sal himoyadagi vazifani yengillashtirganimiz uchun oldiga ko'proq chiqishga harakat qildi. Boshida moment ham bo'ldi. Ha, buni talabimiz, undan shuni talab qilamiz va buni alohida darajada bajaradi. Mana bitta savolim hozir. Qizilqum jamoasini asosiy mana startovi sostav siz uchun yangilik bo'ldimi yo'q? Chunki o'tgan o'yinlarda muntazam o'ynab kelgan 3ta o'yinchi maydonga tushmadi, o'sha 2ta legioner. Menimcha bu mening fikrim, Nasaf jamoasiga qarshi ko'proq yuguradigan, tezroq yuguradigan o'yinchilarga e'tibor qaratdi deb o'ylayman. Chunki o'sha zaxiradan chiqqan o'yinchilari yo o'ynab kelgan o'yinchilari juda ham tajribali, juda ham o'sha mahoratli, lekin ko'p yugurish kerak bo'lgan joyda o'sha menimcha yoshlarga, tezkor o'yinchilarga e'tibor qaratdi. Chunki ular bilardi biz hujumga e'tibor qaratishimizda qarshi hujumda 3ta hujumchisi ham juda tezkor o'yinchi edi. Menimcha ularning rejasi shunaqa edi. Namos. O'sha Stefan olgan qizilni o'shanda vaziyat harakatini qarorini qanday qabul qildingiz va qizildan keyin tanaffusgacha nasabda qanday muammolar kelib chiqdi? Tanaffusdan qanday bo'lgandingiz? Qizil qaranglar, o'sha VAR bizga kirib kelgandan keyin bunaqa qizillar vaziyatlar ko'p uchrayapti bizni futbolimizda. E'tibor qaratadigan bo'lsanglar, VAR'da sal shu narsa yaqin keladigan bo'lsa, endi futbol kontaktni bo'yin. Bunaqa vaziyatlar ko'p bo'ladi. Lekin qaror chiqarishda menimcha chuqurroq o'ylab qarash kerak deb o'ylayman ba'zida. Endi bu mening fikrim. Agar shunga tortadigan vaziyat bo'lsa, qizil bo'pti deylik. Tanaffusda o'zgarish qilganimiz, biz 3ta himoyachiga o'tib qanotlarni qanotdan o'tishga harakat qilishimiz kerak edi. Sherzod Murodlarni qanotda qo'ydik. O'sha o'zgarishlarimiz ham bugungi o'sha g'alabamizga ozgina omil bo'ldi deyman. Chunki bu narsani raqib kutmagan edi va biz qanotlardan o'tishimiz uchun bu narsaga e'tibor qaratishimiz kerak edi. O'sha uchun o'sha sxemamizda o'zgarish qildik va tezkor o'yinchilarni qanotlarga o'ynashga harakat qildik. Oxirgi savol. Olimpik va Andijonga qarshi o'tdi. Ha, tanaffus oldi. Shu 2ta o'yin agar mavoda nasib bitgan taqdirda, 6 ochkoni qo'lga kiritgan taqdirda, bu yil chempionlik deyarli 80% hal qilinsa bo'ladimi? Yo, buni endi aniq javob bera olmayman sizga. Raqiblarimiz qanaqa o'ynaydi? Chunki biz albatta bu o'yinlarga g'alaba uchun harakat qilamiz, lekin bir narsaga e'tibor qilinglar, bu yilgi chempionat hamma o'yinlar kurashga boy bo'lyapti-da. Ko'p joyda ochko yo'qotishlar bo'lyapti. Mana yetakchi AGMK ham bugun Samarqandda yutqizib qo'ydi. O'shuning uchun men o'ylaymanki, kurash oxirigacha davom etadi. Albatta biz o'z imkoniyatimizdan foydalanishga harakat qilamiz. Rahmat. Rahmat. Oxirgi savolga javob berdi.